Aka. Ama uydagilar beshimning ishtisini semut qilyapti juma aka. Neydi? Kunda gap qildi, qachon to'y qilsa, qachon uylansa, qachon to'y qilsa deb beshimni qushqash chiqarib bordi. Beshimlar boy oyg'onlatda tug'ilgan bolam nevram, lamdo birimni qalam qo'sh deb dadam she'rlarni aytib mumkin 4-5 qiz bolam rasmini aytib qo'yib tallar ham mana ichidan birini deb. Tallaydigan bir telefon bo'lsa, sen ko'rib boqamda degani qanday. Birinchisimiki? Birinchisiga bu Veyshanka aka bu. Veyshan? Ha, chaplab bitirdigan. Mana puldan boshqa hech nima yo'q. Qanday vakolatchi bor degani? Qo'lda qanday vakolatchi? Tabiiychilik kim? Mushi bo'ladi kim? Qanday deysan? Bu bana to'y qilib qolsang, shu san kirishmaydi birinchidan. Ikkinchidan beshingni ag'ritmaydi. Uchinchidan o sen o'z xon o'zbek yashaysan. Nima ish qiladi? Sen qara. Mushu masalan bu ash vakolatchilar bilan so'qishib, ashlarlar davlashib, sana vaqt yetmaydi mana. Qog'alini ko'rib boqamiz. Ko'zda. Bu nima ish qildi ekan? Bu Wang Hongki. Wang Hong? Bu shu Tashin peki qilmadim, lemay qilmadim, nima qildim, ammo bu pulni vashiyat bitirgan aka bu. Bu bo'lmaydi. Qanday bu? Bo'ylab kechdik, jiboq Tashin peki qildigan ekan, qara. Buni bilan to'y qilib qolsang, bir umr uy ko'chab o'tsa. Shu qo'shnilar to'suq qilib, kecha-kecha, ganshya daniba, ganshya, gansan finshan deb, shu maldik yamin odamning ismini chaqirib qilib. Bo'lmaydi bu. Bo'lamaydi. Yotganini qara. Uchinchisini ko'raylik. Ko'raylik. Dadam aytdi. Mana mavu Beijingda tug'ilib, Beijingda cho'ng'ilgan Utminku xanima ma. Aytadaydi. Bu odatda tut delamaydi ekan bu. Bu davlat tiliga bek yomon deydi bu qizlar. Chiqidan endi ashta tili chiqqanda, bu qizlarning amma bek qayn so'chima davlat tiliga bek yomon deydi bu qizlar. Uyg'urcha albatta o'qimaydi. O'qimaydi, ancha o'qib ketmaydi ekan. Hamda yaxshi modellalar ekan. Mushu bo'ladi ekan. Naq mushu bo'ladi ekan. Mana qara. Bir umr baxtga o'tisizlar. So'qash, jangchilar bo'lmaydi u yanlarda. Mushu bo'ladi. Boshqa bo'ladi fikrimizdan so'qishadigan niye o'rtaq til kerak qara. Sen xamis chiqmaysa, bu Uyg'ur chiqmaydi, qaysi bilan so'qishlar bu yerda. Mushu bo'ladi ekan mushu. Mushuni bir hozir nim qo'ytaydi, demir qo'ytaydi mushuni. Yo'q, demir dengo emas. O'ldirmay malan ko'rib baq aka, hayajonlanmaylik aka. Men oldigan xotin oldigan deb. Aka. Bu nima ish qildi ekan? Bu sen tunda qara nima ish qilgandek bu? Bu nima qarsan? 1 millionlarning qizi ema. Qiliqsiz puli bor odamning qizi. Bir talla qiz. Mana bir talla, opsim arzular bir talla beqib cho'nqibdi-ku bu qiz bol. Ammo bu qiz bolni yevasam 25. Qanday? Qo'lda ko'zimda deydi. Ko'zimni ko'zaynak astimda Mercedes ishlar 5. Mumkin men deb qo'yay ekan, men qizlarni deb qolsam to'g'ri qiladi. Endi to'g'richa yutib qolmaydi ishingni. Apamning yurati aytdi. Kimni yutib qoldi? Seni vaqtida ha. Ya vaqtida biz farzimiz u boshqa cho'g'onda yashaymiz bu. Vaqtida sen işte yursa shu tanlab qo'ydi. Xabar qilmaydi lekin. Endi bu endi sence bo'ladimi? Fikrim men bir gapni deb qo'yaydigina qara. O kuyganni boqadigan boylar ketdi. Hozir degan 2021. Hozirgi o peshqadam boylar pek qoqlashib ketdi deyman. Hozirgi millionlar boylar tangi bu dazmasib ishlayapsa, sam mumkin emas o mashin ko'zaynak ve uflab tush ko'ribsa. Qizni uydan satarib eskakadin qo'shurlar, bir vaqt tomoqni azitimiz deb hisob kayf qilsa bularni. Jiqo'yib chiqibcha juma deb qo'yay. Ötke bo'ldi. Shayga shu. Shayga. Mava aka. Birdem Guangzhou'da, birdem Seyyah, Şanghay ama bu şel aynı yürüdü. Kolu puldur ketdi o'zimizga. Ama bu nimish qildiki, xalq uqmaydi bu sir bunun qoldi. Ama qilmaydi bu nimish qildiki. Hem de bu konuda nim kula bu çıkıp bu konuda pulda bu canva şu beqilib ketib qolgan canva kendip bu yamanın qaniyasini qilma bo'ldi. Bo'lmabdi. Ish qilyapman deb qo'yayim. Men gapimdan bir to'shqiliq kerak keldi gapni. Mayli sen kimni al, mayli qanday qizlar bilan to'y qil, esingni ching tut. Cho'nglarning gibi to'g'ri chiqadi-ku. Bizning cho'nglarimiz debdiki
Kız alsan anasının aldığını ötüvet. Eğer kız ip alsan anasının bir canı götürüver deptik.